O'zbekiston Respublikasining eski shahar sozlik kodeksi 2002 yılda tasdiqlangan bo'lib, mana deyarli 20 yil vaqt o'tdi. O kodeks asosan deklarativ xarakteriga bo'lgan edi. Bir aniq tushunchalar, aniq ko'rsatmalar kamroq edi. Hurmatli yurtboshimiz 2018 yilda 14 sentyabrda 5577 sonli farmoni bilan topshirig'i bo'ldi shahar sozlik kodeksining yangi redaksiyasini ishlab chiqish. Juda katta ish olib borildi buni ustida. Olimlar guruhi tuzildi. Bir qator chet davlatlarni, masalan, Germaniya, Fransiya, Italiya, Gruziya, Belarusiya, Rossiya, Kanada, Finlandiya kabi davlatlarni tajribasi o'rganildi. Juda katta o'zgarishlar bo'ldi. Uni ahamiyati nimada? Birinchidan, shahar sozlik sohasini vazifasini hisobga oladigan bo'lsak, bu insonga qulay muhit yaratishdan iborat. Birinchi navbatda, shuning uchun ham mana binolardan, inshootlardan iborat bo'ladigan ko'chalardan, saylgohlardan, shularni qurilishini, ulardan foydalanishda tartibga solib, insonga qulay muhit yaratishdan iborat. Mana shu sohada yangi normalar kiritildi. Bundan keyin har bitta qonunchilikni yo'nalishi bo'yicha poydevori bu normativ huquqiy hujjatlar hisoblanadi. Shuning uchun kodeks bilan mana chet elda qo'llaniladigan normativlar, me'yorlar ana shulardan foydalanishga ruxsat berildi. Oldin eski tahririda bunaqa ruxsat yo'q edi. Keyingi masala kodeks qurilishda sifat masalasi e'tibor. Mana hayotda o'zlaringiz bilasizlar, mana masalan Jizzax viloyatida sodir bo'lgan ko'p qavatli uy-joyni qulab tushishi mana shu sifatga e'tibor susayib ketgandan buni dalolati. Shuning uchun ham kodeksga bitta yangi bob qo'shilib, bu sifatga sifat nazoratiga bag'ishlangan bo'ldi. Shunaqa tushuncha ham bor jamiyatda, xalqimizda, davlat hokimiyati organlarida ham sifatni mana qurilish vazirligini hududiy bo'linmalari birinchi navbatda javobgar va sifat nazorati ustidan shu tuzilma olib boradi degan tushuncha bor. Lekin kodeks bilan aniqlab belgilab berildi. Endi davlat inspektorlari har bitta obyektni ustida kechayu kunduz nazorat qilib tura olmaydi. Unga bunaqa imkoniyati yo'q. Shuning uchun ham boshqa institutlarni rivojlantirish shu yo'nalishda. Bu loyiha tashkilotlarini mualliflik nazorati, har bitta loyihachi o'zi loyihasini yaratgan obyektni muntazam ravishda borib sifatini tekshirib turish kerak. Chunki o'sha qurilishda yechimlarini o'sha loyihachi belgilab berilgan. Albatta, me'yoriy normativ hujjatlarga asoslanib, shahar sozlik normalari, qoidalari bor, yong'in xavfsizligi qoidalari, sanitariya epidemiologiya masalasidagi qonunlar, normativlar bor. Ana shunga asoslanib loyiha ishlab chiqiladi. Ana shu loyihachini o'zi borib obyektda muntazam ravishda nazorat qilib, ham o'sha iz qoldirish kerak o'sha obyektni. O'zini jurnallari bor, maxsus tutadigan. Undan keyin buyurtmachini nazorati bor. Buyurtmachi mana masalan Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, viloyat hokimliklari, Toshkent shahar hokimligi huzurida yagona buyurtmachi xizmati bor. Injiniring kompaniyasi o'sha barcha davlatdan, byudjetdan moliyalashtirilgan obyektlarni buyurtmachi hisoblanadi. Uni ham o'zini nazorati bor. U ham har bitta obyekt bo'yicha buyurtmachining nazoratchisi bo'ladi. Ular shu yo'nalish bo'yicha javob beradi. Yana bir bug'un bu quruvchini o'zini nazorati, u ham doimo olib boriladi. Mana shu davlat qurilish sohasida inspeksiyani vazifasi mana shu nazorat turlarini muvofiqlashtirib borish, tekshirib borish mana shundan iborat. Mana shu normalar kodeksga kiritildi. Yana bir yo'nalish bu ekspertiza sohasi. Oldin eski tahrirda chiqarib tashlangan edi. Ekspertiza yo'nalishi endi shu tiklandi. Hozir aniq qilib ekspertlarni vazifalari, vakolatlari belgilab berilgan. Yana bir masalani aytib o'tishimiz kerak. Juda katta ahamiyatga ega bir yo'nalish bu jamoatchilik nazorat shahar sozlik sohasida. Endi bu ayniqsa mana bu Finlandiya, Kanada davlatlarini, Germaniya mamlakatlarida mana shu tajriba olindi. Shu sohada jamoatchilik ishtirokini ta'minlash. Bu juda katta yo'nalish kodeksda. Bitta bob, 6-chi bob va 10-ta modda mana shu sohaga yo'nalishgan. Endi jamoatchilikka shunaqa vakolat berilyapti. Aholi punktlarini bosh rejalarini tasdiqlaganda ular bevosita ishtirok etadi, o'zini komissiyalarini, guruhlarini tuzadi. Agarda bosh reja o'sha jamoatchilikka ma'qul kelmagan bo'lsa, muayyan bir hududda unda shuncha vakolat berilgan o'sha jamoatchilik o'zining tashabbusi bilan o'sha bosh rejani alternativ variantini ishlab chiqishni
tashkil etishi mumkin, talab qilishi mumkin, yo'lga qo'ydirishi mumkin. Qaysi normalardan voz kechildi, shu eski tahrirdan? Shuni ham bir oz aytib o'tish kerak. Albatta, masalan, 19-moddada, eski tahrirda davlat hokimiyati organlariga, bu mahalliy ijroiya hokimiyati organlariga qurilish normalarini qabul qilish, tasdiqlash vakolati berilgan edi. Shu modda chiqarib tashlandi. Chunki albatta bu ayon mahalliy ijroiya hokimiyati organi bu narsaga bunday olganda salohiyati ham malakasi ham yetishmaydi. Mahalliy ijroiya davlat hokimiyatini organlarini odamlarni mutaxassislarni. Shuning uchun ham o'sha modda kerak sifatida chiqarib tashlandi kodeksdan.